Uchquduq shahrining aynan ramziy timsoli bo'lgan hozir biz Uchquduq monumentidamiz va ko'rib turganingizdek aynan ushbu maskanga har bir yangi kelin-kuyovlar kelib o'zlarining orzu-istaklarini bildiradilar va ularning tasavvurlaricha ushbu orzu-istaklar albatta amalga oshadi. Bugun bizning qahramonlarimiz, ya'ni filmimiz qahramonlari ham G'ulomjon Dildoraxon Uchquduq ramziy monumentiga tashrif buyurishmoqda va ular o'z orzularini amalga oshishiga ishonch bildirishmoqda. Kelin-kuyovlarimiz yana bir kara bugungi baxtli lahza sizlar uchun muborak bo'lsin va Orzu istirohat bog'idagi ushbu monumentda qilingan barcha istaklaringiz amalga oshishini istab qolamiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz.